Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizdan tabrik ham o'rin egallagan. Bugun iste'dodli komik aktrisamiz Zuhra Soliyevaning tavallud topgan kuni. Zuhra Soliyeva 1972-yil 30-sentyabrda Samarqand viloyatida tavallud topgan. Zuhra Soliyeva Toshkentda drama va kino aktyorligi bo'limida tahsil olgan. Zuhra Soliyevaning hayotda Fotima ismli opasi bo'lgan. U bundan bir necha yil avval vafot etgan. Aktrisa juda ko'p filmlarda, shuningdek spektakllarda ham suratga tushgan. Uning Boyvachcha filmidagi obrazi xalqqa tanilishiga sababchi bo'lgan. Zuhra Soliyeva 2012-yilda o'zidan bir necha yosh kichkina Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida yashovchi inson bilan oila qurgan. Lekin oilasi ko'pga cho'zilmagan va hozirda aktrisamiz turmush o'rtog'i bilan boshqa-boshqa yashaydi. Biz esa kanalimiz nomidan Zuhra Soliyevani tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilasi, muxlislari baxtiga doimo sog', salomat bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.